Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Humoynos kanalining qaddibaland, qadrdon kuzatuvchilari. Bugun videoroliklarimiz 23-aprel sanasi yakshanba kuni Navoiy avtomobil bozoridan tayyorlayapmiz. Spark avtomobil narxlaridan to'lig'icha tanishamiz, xudo xohlasa. Videoga abloshkasini adashmay kirdiz. Ha, 10 million so'mga variantga Spark avtomobili bor, faqatgina oylik to'lovlarni to'la bilsa bo'ldi, 10 million so'mga ham chiqarib beraman deyishyapti variantga. Like bosamız, xudo xohlasa dostlarga yuborib qo'yamiz. Podeshkada bo'layotganlarga, obuna bo'layotganlarga kattakon rahmat. Video roliklarimizga marhamat. 2011 Spark ishlab chiqarilgan varianti, ko'rasizlar. Bitta mana shu yerda kraskasi bor, ko'rgan joyi ham. Kraska bitta shu yermi? Ha, polnasi degan. Balonlar orta, pultlari bor. Railinglari 2011. İkinci pozis ha? Kondisioner bor. Qancha yurdi? 4 kurur. Video registrator bor. Yaxshi. Nech pul so'rayapsiz, sağ ol buni. 60-70 mingdan kelishamiz. Kraskasiz bo'lgan. Dvornik tushib qopti, nimagadir. Bo'ldi. Assalomu alaykum, xola yaxshimisiz? Telefon nomeringiz? 93-lik. 216. Necha? 216. 216. 41-15. 41-15. Xo'p, Spark avtomobili yil necha edi buni? 16. 16 yil. Kraska so'raymiz. Top-toza, 3-chi pozitsiya. Mexanika varianti. Abezlik variant, konditsionerlar hammasi bor. Nejigar pultlari, balonlari yaxshi. Kraskasi top toza. Qancha yurdi? 90 ming yurgan. Yaxshi. Zapaska hali tushmadi, benzinmi deyman? Pulni qancha deyapsiz? 90 misa beriladi. Yaxshi. 20 million bilan. 20 million bilan avtokreditdan chiqadi. Yaxshi gap bo'lishi mumkin emas. Telefon nomerlari aytamiz. 98-lik. 778. 78204. Humoyunuz. Humoyunuz? Aha. Moshinalar haqida. Shunday. Azizlar, Spark avtomobili 2022 yil ishlab chiqarilgan varianti. Ko'rasizlar, avtomat deb o'yladim. Diskalar ko'rib. Balonlar yaxshi. Railinglari chiroyli qilib yuvilgan, motorlar bilan birga abezlik. Konditsioner, xullas hamma joyi bor. Mejigar pult. Kraska toza bo'lsa kerak. Toza 21 ming yurgan, yevro 21 ming yurgan, yevro 4 metan, avtomat korobka. Yangi vipuska tablolarni yoqadi menga. Yaxshi, 4-chi pozitsiya bo'ladi, shundaymi? Qancha deyapsiz aka? 145. Kelishib qolamiz. Holatlari mana. Bir variant ham berasizmi aka? Avtokredit bo'ladi. Telefon raqamingiz. 97-lik. 97. 178. 178. 77. 77. 75. 75. Naqdga? Naqdga ham avtokreditga ham bir xil. 2013 ishlab chiqarilgan Spark avtomobili 3-chi pozitsiya luks varianti. 13larda bilasizlar, o balonlar to'rtalasi yaxshi. 13larda abez bo'lmaydi. Bu lüks bo'lganligi uchun ABS konditsioner hammasi bor. Akkumulyator 13-yil. Kraskasi bormi, tog'a? Balonlar yaxshi. Oldi bu fir almashgan. Qolgan joyi toza. 85 so'ralyapti narxi. 75 qildi deyapti, tog'a. Dehqonlardan bemalol gaplashaverasiz. Ana. 3-chi pozitsiya. Mexanika varianti.
Yangi motor, 125 avion motor. Mana bu joylarda rixtovkalar bor, ayrim-ayrim. Yaxshi. 2013, probeg qancha yurdi? 1.5 kurort. 85 million naqd olyapti. Halol pok yurgani. Ha, telefon nomeri to'g'ri. 91lik 250 51 15. Yaxshi. 75 dan qo'shganingni berasan. 75 dan tipaga savdo bo'ldi. Tipaga savdosi bor. Spark 2016 211 ming yurgan abezlik varianti. 15 dan boshlab abezlik bilan chiqadi 16-chi yillarda. Bu abez. Yelka akkumulyator, chexol nimaydi? Gazimulyatorlar. Propan 4-chi pokoleniya. Mejigar pult. Balonlari yaxshi. Kraska qanday deymiz? Kapotda slashnoyma. Tetna. Chexollari lekin zo'r, moshnistan qilingan. Uy registratori bor, monitor bor, mexanika. 2016. Kamerovkasi orqa yon Mercedes defrozer qo'yilgan pastiga. To'liq qism ko'rinishi shakllandi. Brat, nech bo'ldi deyapsiz? 95. Kelishamiz, avtokredit chiqaradi. Vekuvan bo'ladi. Qancha pul bilan? Farqi 20-30. 20-30. 10-15 laga yo'q. Oymoy to'lab bo'lsa gaplashamiz. 10-15 millionga ham. Telefon nomeri ekan. 99 417 72 22 bilan gaplashamiz. Xo'p, 2014 ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Ko'rasizlar, sastanasi yaxshi holatda. Tiniq yaltirab turibdi mashincha. Ko'rganda birdan mehris tushadi. Motor holatlari, konditsioner 2014 bezabez varianti. Nimaydi? To'g'ri, ha. 14 ta ham qaysidirlarida sal keyinroq chiqqanlarida abez bilan chiqqan. To'liq qism holati. Probeg qancha yurdi? Yurgani. 2 kurok bo'ldi. Kraskasi chaki? Toza. Kraskasi yo'q, toza. 222 Mers faralar. LS variant. Difuzorlar ham qo'yilgan. Chiroyli qildi. Aka, qancha baho so'rayapsiz? 85 deymiz, kelishamiz. 85 kelishamiz. Telefon nomeringizni ayting. 95lik 215 23 23. 215, 23, 23. 2017 Matiz Best Pollux varianti. Kraskasi toza. 4 ta balonlar ham yangi. Bundan balonda xarajat yo'q. Motor korobka 4 poршен, hammasi yaxshi. 3-chi pokoleniya gazlari. Gaplashamiz. Kraskasi toza mashinada. Probeg qancha yurdi? 73 ming. Bu ham luks, poluks. 73 ming kilometr probegda. Video registratori bor. Narxchi akam? 78 deymiz. 78 variantlar. Variantlar bo'lmaydi, faqat avtokredit. Varianti yo'q, faqat avtokredit. Telefon nomeringiz? Telefon nomeringiz? 91lik 91lik 250 250 51 15. Ketari qancha bu? 70 ta ketami? 75 ga savdo bo'ldi. 75 oxiri. Xo'p, Matiz so'ragan ishqibozlariga bemalol tanishaveraylik. Nechinchi yil? 2015, yaxshi. Balonlari yaxshi. 2015, lavoyda bittagina
Nimadir tekkan. Kraska qanday? Toza 15 gap yo'q mana. Probek 1 kurok 2015 kraska toza. Salonda chexollar bor. Ulanib qilingan. Bitta kovlik tashlab mina olasizlar. Tonirovkalargacha bosilgan. 2015 yili yangiroq varianti. Qancha deyapsizlar buni? 60 bo'lsa berasiz. Telefon nomer 93 164 66 66 88 88 bemalol bog'lanamiz mana shu nomerlarga.